Hammasidan kattaroq. Albatta. Pimdan ham, Starkdan ham. Hammasidan. Xo'sh, o'zingchi? Sen nima istaysan? Hammadan ko'proq nimani istaysan? Tor va uni bolg'asi bilan tunni. Mayli, videoni kesishga to'g'ri keladi. Endi nima qilamiz? Mayli, boshqatdan olamiz. Yo'q, shunchaki baxtli bo'lishni istayman. Baxtli bo'lishni? Qoyil. Uzmovi.com saytida yangilikni qarshi oling. Sizlarga yanada qulaylik maqsadida premium tariflari ishga tushganini e'lon qilamiz. Saytdan ro'yxatdan o'tib, hoziroq sinab ko'ring. Uzmovi.com saytida premium 30 kun tarifi. Ushbu tarif nimalardan iborat? Reklamalarsiz tomosha qilish. Uzmovi studiyasining maxsus professional dublyajdagi kino va seriallardan oy davomida bahramand bo'lish. Uzmovi.com saytidagi kino va seriallarni cheklanmagan holatda ko'rish. Telegram orqali kino va seriallarni tez va oson yuklab olish. Telegram orqali filmlarni istalgan vaqtda offlayn tomosha qilish. Eng yaxshi filmlarni biz bilan kuzatib boring. Uzmovi.comda premyera. Ajdodlarim ichida eng katta ixtirochi bo'la olishim uchun shu yerdaman. Lekin g'oyalarimni jonlantirish uchun yetarlicha resurslar kerak bo'ladi. Chet eldagi amaliyotimdan so'ng shuni angladimki, buyuk bo'lish uchun menga butun boshli vibraniy tog'iga teng mablag' kerak bo'ladi. Menga pul kerak, naqd pul. Toni Starkni puli bo'lmaganida u shu darajaga yetmagan bo'larmidi? Shaxsiy advokat yo'q, bu shunchaki haqiqat. Bu hayotning qonuni. Ixtiroim uchun sun'iy intellekt shundoq ham millionlab dollarga tushyapti. Lekin menda buncha pul yo'q. Shunday ekan, mablag' yig'ish usullarim biroz tajriba talab qiladi. Oh, bu ajoyib ekan.